Emasmi? Yo Xudoyim, men sizlarga nima qildim? Meni yomonni yomon qilgan siz emasmi? Qadrlasam, oyoq osti qilganlarsiz. Ichimdagi bor sirimni bilganlarsiz. Bilib turib, yaram yana tilganlarsiz. Meni yomonni yomon qilgan siz emasmi? O'zgarganman, bunga sabab axir o'sha sizlar aytgan achchiq achchiq so'z emasmi? Rostlarimga yolg'onlarni qo'sha qo'sha meni yomonni yomon qilgan siz emasmi? O'girilsam, pichirlaydi suhbatingiz. Bir kun sizga pand beradi g'iybatingiz. Yomon qilgan meni asli tuhmatingiz. Men yomonni.